Va piknikka kech qolamiz, bo'la qol. O, onam chiqyaptilar. Yomon tezsan, a? Qayerga ketyapsizlar? Kutubxonalikka. Qayerga? Piknikda kutubxona ochilgan onam. Tabiat qo'ynida kitob o'qiymiz. Vo, piknikka borib dam olishga kitob o'qiysizlarmi? Kitoblarimni olib olganman. Ha. Zulayho Boyxonova aytgan ekan. Ha, hattoki liftda ham kitob o'qing. Ha, yo'q, men ham borsam bo'ladimi? Yo'q, men onam oldlarida uyalaman kitob o'qishga. Nima uyalasan? Endi bu yosh qizlarning inglizcha kitoblarini o'qiydi. Mayli. Ha, aytganday, Bektemir Meliqo'ziyev aytgan ekan. Bektemir tumanidan Xonsaroyni Shirin hayot loyihasidan sotib oling va ikki etajli avtoturargoh, sport maydonchasi, bolalar maydonchasi va maktab va kofe do'konlariga ega bo'ling. Bektemir Meliqo'ziyev? Mana kitobi. Onam, biza ketdik. Yaxshi o'tiring. Mayli, yaxshi boringlar. Qizlarni gaplashganmiz. Onam telefon qilyaptilar. Onam! To'xta. Hop. Hozir kelamiz, hop. 3-asrda ha ona kitob o'qiyotgandik. Ha, yo'q, o'g'lim qani? Friedrichsteinda yemoqning qusmog'i bor asarini o'qiyapti. Bizga ham do'sh kelyapti-yu. Qarang ona, kutubxonani oldiga klub qurishibdi ahmoqlar. Ha, mayli, yaxshi o'qinglar, mayli, xo'p. Nima kiyib olding, ko'rmaylar-yu. Odat bo'lib qopti-da. Mahallamizdagi alkash aytgan ekan. Nima degan? Yegin, ichgin, kayf qil, shotingni qizlar to'lasin. Qizlar to'lasin. Ketdik. Ketdi. Yo, to'xta, uyga ketdik. Uyga ketamiz. Ey, ifloslar, shu yerda yana man to'laymanmi? I'm a fireball.